Сурхандарьё вилояти Узун туманининг Боботоғ қишлоғи. Олиста жойлашган бу манзилда шу вақтгача кўплаб муаммоларни ҳал этишнинг имконияти бўлмаётган эди. Давлатимиз раҳбарининг 2021-2023 йилларда Сурхандарьё вилояти Узун тумани Боботоғ ҳудудини ижтимоий-иқтисодий ривожлантириш чора-тадбирлари тўғрисидаги қарор эса боботоғликларнинг айни кўнглидаги иш бўлди. Одамлар ҳаётдан рози бўлсин. Ана шу эзгу ғояни ўзида мужассам этган қарорни амалиётга татбиқ этиш чоралари кўрилмоқда. Ҳозирги лавҳамиз шу ҳақда. Сурхандарьё вилоятининг Боботоғ қишлоғи туман марказидан қариб 90 км, вилоят марказидан эса 265 км узоқда. Улкан Пурвуқор тоғлар ортида жойлашган. Қишлоқ атрофидаги кўкка бўй чўзган чўққилар кишига улуғворлик, мардлик, халоллик, адолат ва ҳақиқатдан сўзлаётгандек гўё. Қўшни Тожикистон билан чегарадош Боботоғ қишлоғида 4 та маҳалла мавжуд бўлиб, бунги кунда 15 мингга яқин аҳоли истиқомат қилади. Икки ёндош республиканы она табиатнинг ўзи белгилаб берган табиий чегара. Кофирнухон дарёси иккига ажратиб туради. Худуд марказдан олиста, табиий тоғ шароитида жойлашгани учун янги иш ўринларини яратиш, қишлоқ хўжалиги, ижтимоий соҳа ҳамда йўл, сув, электр энергия таъминотида аҳолининг кўплаб муаммоларини ўз вақтида ҳал этиш имконияти бўлмаган. Президентимиз томонидан ушбу ҳужжатнинг қабул қилиниши Узун туманининг Боботоғ ҳудудида ер ва сув ресурслардан самарали фойдаланиш, саноат, хизмат кўрсатиш ва қишлоқ хўжалиги соҳаларида истиқболли инвестиция лойиҳаларини амалга ошириш ҳамда янги иш ўринларини яратиш, боғ ва узумзорларни ташкил этиш, пиллачилик ва чорвачилик озуқа базасини мустаҳкамлаш, наслчилик ишларини ва ветеринария хизматини янада ривожлантириш, шунингдек электр энергияси таъминотини яхшилаш, тиббий ва алоқа хизматлари сифатини ошириш ўзида тутади. Тадбирда сўзга чиққан фуқаролар мазкур қарорнинг қабул қилиниши катта тарихий воқеа бўлганлиги, у кекса ёш ҳар бир боботоғлик томонидан катта мамнуният билан кутиб олингани, аҳолининг ҳаёт даражасини юксалтиришга хизмат қиладиган бу вазифалар ижросида камарбаста эканликларини таъкидлашди. Президентимизнинг Узун тумани Боботоғ ҳудудини комплекс ривожлантириш тўғрисидаги қарори бизни узунликлар учун juda katta tarixiy voqea bo'ldi. Chunki bu hududda qariyb 15 mingdan oshiqroq aholini turmush madaniyatini, uning iqtisodiy, ijtimoiy ahvolini yaxshilash bo'yicha barcha chora-tadbirlar mana shu muhim qarorda aks etgan. Bu bilan birgalikda shu hududda yoshlarning o'qishi, ularni oliy o'quv yurtlariga kirish bo'yicha kvotalarning ajratilishi, bundan tashqari bir qancha ishlab chiqarish korxonalari, qishloq xo'jaligidagi yerlarni unumli foydalanish bo'yicha klasterlar tashkil qilish bo'yicha bu hujjatda aks etgan chora-tadbirlar Uzun tumanimizni тарохиятига, иқтисодиятига juda katta ta'sir qiladi. Qarorga muvofiq hududda tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash va aholini ijtimoiy himoya qilish maqsadida 2024-yilning 1-yanvariga qadar yangi tashkil etiladigan tadbirkorlik subyektlari, shu jumladan klaster tashkilotlari, jismoniy shaxslar soliqlarning 50%ini to'lashdan ozod qilinadi. Boboto hududida sanoat, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi sohalarida jami 75 ta investitsiya loyihalarini amalga oshirilishi, shuningdek qator ijtimoiy, energetika va telekommunikatsiya obyektlarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari hudud qiyofasini tubdan o'zgartirib 15 ming nafarga yaqin aholining munosib turmush kechirishi yoshlarning sifatli ta'lim olishlari uchun qulay muhit yaratadi va buning uchun 66 milliard so'm ajratilishi ko'zda tutilgan. Bu qaror tarixda birinchi marta qabul qilingan, bizni ota bobolarimiz orzu qilgan qaror. Bu qarorni qabul qilinishi biz bobotoliklarning turmush tarzini juda ham o'zgartirib yuborishi ko'zda tutilgan. Bitta ta'lim sohasini oladigan bo'lsak, bu Boboto'g'da mavjud 9 ta maktablarning 4 tasida yangi 210, 330 o'ringa mo'ljallangan yangi maktab binolari quriladi. Bundan tashqari, bizni Boboto'g'lik yoshlar uchun sport zallarining bunyod etilishi, mana shu yoshlarimizni kelgusida yuqori cho'qqilarga, respublikamizning sharafini himoya qiladigan, butun jahonga tanitadigan sportsmenlar, bilimli o'quvchilarning yetishib chiqishida juda katta dasturul amal bo'ladi deb o'ylayman. Tadbirkorlik subyektlarining biznes loyihalarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash maqsadida 10 milliard so'mdan kompensatsiya berish, hududda tunu-kun xizmat ko'rsatuvchi navbatchi hamshiralik guruhini tashkil etish, 2021-2022 o'quv yilidan boshlab kelgusi 3 o'quv yili davomida yoshlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasini oshirish, viloyatdagi pedagogika va tibbiyot yo'nalishlaridagi oliy ta'lim muassasalariga ular uchun qo'shimcha maxsus kvotalar ajratilishi ta'minlanadi. Olib borilayotgan ishlar O'zbekistonning chekka-chekka qishloqlarida ham davom etayotganligini biz xalq vakillari guvohmiz. Oliy ta'limga o'sha hududda yashayotgan, o'sha hududda o'qiyotgan bolalarni qamrab olish bo'yicha qarorda belgilab qo'yilibdi-ku, pedagogika yo'nalishi, meditsina yo'nalishi bo'yicha
o'sha yerdagi har yili mana bu imtiyoz asosida byudjetda o'qiydigan talabalar o'sha yerda qabul qilinadi. Xalq islohotlarning natijasini ertaga yoki so'nggi kuni ko'rish kerak emas. Xalq islohotlarning natijasini bugun ko'rish kerak degan fikrni o'rtaga qo'yganlar. Bu purmona fikr tagi zamirida katta gap bor. Mana shu o'sha yerda yashayotgan xalq bugun ko'rib turibdi. Chunki fevral oyida Termiz davlat universitetiga 15 ta pedagogik yo'nalish bo'yicha o'sha yerda talabalar qabul qilindi. Meditsina yo'nalishi bo'yicha meditsina oliygohining filialiga 10 ta bola qabul qilindi. O'sha qarorning natijasini olib borilgan islohotlarning natijasini xalq bugun ko'rib turibdi. Bu qilinayotgan ishlarning yana bir ahamiyati bor. Buni ahamiyatini men xalqaro ahamiyat deb hisoblayman. Chunki o'sha hudud chegaraviy hudud hisoblanadi. O'sha hududning yonidan bitta kichkina daryocha o'tadi. Daryoning narigi tomonida Tojikiston Respublikasi joylashgan. Tojikistonlik insonlar ham O'zbekistonda olib borilayotgan ishlardan mamnun bo'ladi va o'shalarga bizga havas bilan qarashi mumkinligini bu qaror o'zining nimasiga maqsadlaridan biri qilib qo'yilgan. Yastanib yotgan mana bu soy va daralar, past eksiklar ham Bobotog' hududida joylashgan. Qaror bilan tasdiqlangan 2021-2023 yillarda Surxondaryo viloyati Uzun tumani Bobotog' hududini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora tadbirlari dasturiga muvofiq 2021-2023 yillar davomida Bobotog' hududida 2882 gektar yer maydoni foydalanishga kiritilib, sabzavot, poliz va dukkakli don ekinlari ekiladi. Bog', uzumzor, tutzor va pistazorlar tashkil etiladi. Mavjud kanallarni gidrotexnik inshootlari bilan birgalikda rekonstruksiya qilish, nasos stansiyalarini modernizatsiya qilish va yangilarini o'rnatish orqali hududda qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer maydonlarini qayta foydalanishga kiritish va yerlarning suv ta'minotini yaxshilash choralari ko'riladi. Mana bizning Yangobod mahallamizda suv masalasi juda qiyinchilik edi. Mana endi nasoslarni rekonstruksiya qilish, davlat balansi o'tkazish, yangi mana maktab qurish, yoshlarimiz uchun stadion qurish, buning hammasi biz yoshlarimiz uchun, bizning Bobotog' uchun, xalqimizning hayotida qurgan. Mana prezidentimizning qarorida sanoat rivojlantirishni alohida urg'ulagan. Bu nima uchun? Bu sanoatda televizorlarda ko'ryapmiz, boshqa viloyatlarda, boshqa nimalarda yoshlar, yoshlarning bandligini ta'minlash bu. Hududimiz ilgari uzumzor bo'lgan, bog'dorchilik bo'lgan, shu bog'dorchilik yo'qolib ketdi. Suvsizlikdan boshqadan agar nasoslar rekonstruksiya bo'lib qaytadan suv chiqish, suv bilan ta'minoti yaxshi bo'lsa, bizning mana shu hududimizdagi 100% yoshlar ish bilan band bo'ladi. Bog'dorchilikda eksport bo'lib mahsulotlar chiqadi. Bu da juda shirin, bir toza bir mahsulotlar chiqishiga men aminman. Xabaringiz bor, 2 yil avval Tojikistonning G'isor tumanini Surxondaryo viloyati Uzun tumani Bobotog' qishlog'i bilan bog'lovchi yangi nazorat o'tish punkti o'z faoliyatini boshlagan edi. Bu esa albatta qo'shni davlat fuqarolarining Surxon vohasida, Bobotog'liklarning esa Tojikistonda qavm qarindoshlari, do'sti birodarlari bilan emin-erkin bordi-keldi qilishiga xizmat qilmoqda. Davlatimiz rahbarining mazkur qarori esa hudud aholisining quvonchiga quvonch, shodligiga shodlik qo'shishi barobarida qo'shni davlatlar o'rtasida savdo-sotiq aloqalarini yuqori bosqichga ko'tarib, munosabatlarning yanada yaxshilanishiga zo'r turtki beradi. Prezidentimiz mana shu qarorni Bobotog' hududi uchun chiqardi. Bir necha yillardan oldin hatto Tojikiston qarindoshlarimiz bilan bordi keldimiz yo'q edi. Avval to'y taziyalarga yetolmas edi. Juda ham qiynalib yurgan edik. Mana 2 yil oldin mana posalarimiz ham ochildi. Mana bordi keldi juda ham yaxshi bo'lib ketdi. Prezidentimiz chiqargan qarorlariga yana xursandchilik qo'shildi. Ayniqsa qarorda aks etilgan chegara oldi bo'sh yerlarning o'zlashtirilishi bog'dorchilikni yanada rivojlantirish uchun muhim omil bo'ladi. Bizning mahallada 2600 kishi istiqomat qiladi. Yangobod mahallasida uzoq yillardan beri suv yo'q edi. Bizga mana shu 2 ta nasosni dasturga qo'ydi. Davlat tasarrufiga o'tkazish. Bundan keyin bizning mahallamizda nasib bo'lsa suv yaxshi bo'ladi. Shuningdek, hududda 100 qatnovga mo'ljallangan qishloq oilaviy poliklinikasi, 6 ta maktabga qo'shimcha jami 960 o'rinli o'quv binolari va sport zallari qurilib, 720 o'rinli mavjud binolar mukammal ta'mirlanadi. 300 o'rinli 2 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti yangitdan qurilib, mavjudlarini rivojlantirish choralari ko'riladi. Elektr energiya, ichimlik suvi ta'minoti, yo'l infratuzilmasi, aloqa kommunikatsiya xizmatlari yaxshilanib, harbiylar uchun xizmat uylari bunyod etiladi. Viloyat hokimimiz kelib qarorni o'qib berganlarida har bir matnini to'xtab shuni urg'i berib o'qib berganlarida har birini juda bir ishtiyoq bilan his qildikda, masalan 2 yildan keyin bu
Боботоғымызды умуман таны болмас дәрежеде бір шахарчыға айланышлығыны тасауыр қылы епман да, бір жүдеген бір құрсан боп кеті епман. Мен тәдбіркорман, менің фаалиятымда жүдді кәтті өзгәріш болады деп үміт қыламан. Чүнке шахар болгандан кейін мүжазым көп болады ертеге, келіп кет үші көп болады. Мен анча риожыланма, жүді кәтті мен үші мұфақет бұл епман бұны мен. Адамлар қарарды ештіп, үш ішіден, демек, үш төрілден кейін бір шарча болады депті. Мен тасауыр қылы епман. Біз бұл шәрліктен қосмайдыген шәрлерге егіп оламыз. Бұл ерде мәсіл санат құрылышларды қаран кенді. Харбилар үшін үйлер құрылышы, татта боғылағылар барпа құрылышы, чорбачылықты ревожландырылышы, үзімшілікті ревожландырылышы. Бұл халқ үшін кәтті бақыт көр, әм іш жойы. Бұл яшыларымыз үшінем, бұл отақ халқ үшін кәтті президентімізді ярдамы. Мана шу ярдамды біз лаббай деп қабыл қылып, лаббай деп жауап берішіміз керек. Тадбірда бұл кәбі вазифаларыны өз мұддатыда сифатли амалға ашылышы лазымлеге көрсатып отырды. Мұттасадыларға бұл бардағы ішлер самарадарлеге, масулияты ва шахси жауапгерлігіні күчәйтіріш үзәсін дегішілі тәвсия ва топшырықлар берілді.